Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla. Shu bugungi videomizda sotiladigan qo'ylarimiz bor, dehqonchilik qo'ylar. Shularni ko'rsatib o'tiladi. Videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar, video ostiga like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosish esdan chiqmasin. Bugun hafta kuniga chorshanba, sanamiz 29-iyun 2022-yil. Manzilimiz Andijon viloyati, Shahrixon tumani, Kannachi mahallasi. Bizga yaqinda telefonlashib kelaverasizlar. Ko'rib turgan nomerlaringizga telefon qilaverasizlar. Bular narx-navosini aytilmaydi, kelishiladi. Hozir bu yerda katta qo'chqor aytdi ekan. Keyin mana yuqorida ham bitta qo'chqor bor, bitta savoloq. Narada ham nechta qo'chqor bor ekan? Qani, yugurpaydi. Bitta qo'chqor bor-a? Bitta qo'chqor bor, qolgani savoloq. Endi bo'g'ozlar ham bo'lsa kerak. Bilmayman. Shu yo'q, telefon qilganlarni ana bo'ladi. Bo'g'ozlari ham bo'lsa kerak. Mana hozir shuda narada bitta qo'chqor, keyin mana shu hammasi bo'lib uchta qo'chqor-u savoloqlar. Bedi, ha? Yo'q. Bedi. 3 ta savoloq. Bedi 3 ta. 4 ta savoloq. Bedi. Bedi 3 ta bo'lsa, menda 4 ta. 4 ta savoloq, bitta katta qo'yam ko'rinyapti mana ko'zga. Aloqa chiqarasizlar. Kelishilgan holda sotiladi. Telefonlasizlar ham pullari aniq bo'ladi. Endi hozir egalari yo'qligi uchun biz hozir so'ralmadik, netmadik. Telefon qilsalar aniq bo'ladi, xohlasa. Kelishtirib arzon qilib bitasizlar. Mesni o'zimizni qo'ylar, dehqonchilik. Mana shu qo'chqor ham katta bo'lib qoldi. Hammasi ekishim. 3 ta 2 tadan tug'adi. 3 ta 2 tadan tug'adi, egizchi qo'ylar ekan. Mana egizchi so'raganlarga zo'ridan. Yosha bular ham, enalari ham. Ha? Enalari ham yosha. Enalari, ha? Yosha. Yosh. 3 martadan tug'di-da uyda. Uyda 3 tadan tuqqan mana. Eng kattalari 2 ta katta qo'y ko'rinyapti ko'zga, keyin o'rtadagi 8 tadan qo'y yoshga o'xshayapti. Enalaridagilar mana, babacharoq. Aloqa chiqarasizlar, mana mashq qo'ylarimiz sotiladi. Uni katta qo'chqor endi. Endi so'ysa ham bo'laveradi-yon, tayyor. Qurbonlikka ham yarasa kerak. Sotiladi qo'ylarimiz mana. Hammasi bo'lib yetta 4 ta, yetta 3 ta, 7 ta qo'y ekan hammasi. Qo'chqor nemasi? Qo'y. Eng bola, eng birinchi bolasi shu qo'chqor ekan, ha? Eng kattasi shu mana, mana shu qo'y. 3 birinchi bolasi o'rna shu qo'chqor bo'lsa, undan keyin yana 2 ta tuqqan hammasi bo'lib. Bu ham mana shu bo'ladi. 2 tadan 3 tadan tuqqan bu. 2 ta 3 tadan tug'adi. Tug'adi. Mana hali qo'yish qo'yasizlar. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan obunachilarga tomoshabinlarga rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani Kannachi mahallasi. Telefonlashib pullarni aniqlab olasizlar. Ko'rib turgan nomerlarga aloqa qilib olasizlar.